Ey, yo bolalar, sizlar bilan men Xumtazgin bolalar, sizlar yaxshimi? Bugungi o'yinimiz mana Minecraft. Bo'ldi bolalar. Mana klavishimizdan yomon havo, ya'ni yomg'ir. Bolalar, bugungi o'yinimiz ikki etajli uy qurish. Unda qarasam, Artifact ham, Dizer ham hech kim qilmadi. Endi biz qilamiz zamonaviy aqlda bo'lgan uy. Sizlarga ham yoqishi aniq bolalar. Bizni territoriyasini mana daraxtdan qilamiz-da. Mana shu daraxtdan bundan qo'yib chiqamiz bolalar. Let's go. Bolalar, mana qo'yib oldik mana. Bang bang bang. Bolalar, bu kiraverishi bolalar, tushib qoldi. Mana bu kiraverishi bolalar, mana shu yerdan zina chiqadi. Bay bo'linadi. Hozir bo'lib qo'yaman-da. Shundan bo'ladi. Mana bolalar, bo'lib qo'ydik. Bag'i ham bo'lib qo'yishi kerak. Bag'i 1 santimetr baqa qo'yiladi. Bolalar, mana qo'yib oldik. Bunisi sal ba'da bo'ldi, bunisi sal torroq, chunki bayda nima edi, real hayotda bayda o'sha yerda hojatxona bo'ladi, hojatxona. Prostagida qiziqishga bolalar. Xato qilib qo'ydik. Mana uchdami? Mana elimda 3 ta bo'lishi kerak. Bo'ldi, qilib yuboraman, короче. Tagiga narsa falan qo'yib chiqaman bolalar. Like, подписаться, let's go. Bolalar, короче, mana bolalar. Hop, uyi territoriyasi shunaqadan bo'ladi. Ajoyib bo'lgan ataylab. Mana bunda tepadan ko'rsatishga harakat. Chunki endi tong otdi mana. Chunki divanim bor. Uni turibdi. Bolalar, mana zinasini qo'yib bezatib chiqaman bolalar, o'shandan keyin yoqoraman. Let's go. Let's go. Mana bizni hop shuni qoldik, qo'ldan kelgancha bo'ldi shu hisob. Endi ikkinchi etaj manaligi, hop manaligi zo'r narsalar qilamiz. Короче, kutib turinglar. Let's go. Ikkinchi etaj yasaymiz, ketdi. Bolalar, mana ikki etajli uyimiz bitta. Bolalar, ikki etajli uyimiz bitta mana. Mana shu mana bir etaj. Короче, ikkinchi mana kravashimiz. Тут turiladi. Короче, bolalar, hammasini mana bag'i ikki etajga kiraveradigan, bag'i oshxona, bag'i narsa, hop, bag'i tandirxona, короче, chiqib ketaveradigan bag'i xona, bitta любой xona, bag'i xona. Bolalar, mana bezatib chiqamiz bolalar. Hoppa, hoppa, hoppa. Keyin verstak. Bundoq qilib verstakni mana keyin hop ikkita voy qoch. Короче, qo'limizga qoch. Ukam. Bola, короче, Videoga like bosib qo'yinglar. Verstak bu qilichim bor edi. Короче, ikkita tepasiga chiqamiz shunaqa. Managa stream xona qolishlar o'zligi, managa boshqa, bayiga boshqa. Keyin qilib qo'yishimiz kerak. Ovozga e'tibor bermaysizlar ham. Hop, bolalar, mana короче, bundoq bu kamon bo'lsa, hop, keyin bundoq qilsamiz dedi. Xarita kerak bo'ladi bunga. Hop, verstak ikkita, shalker ikkitadan qo'yib qo'yamiz. Ukam shunaqa baqiroq. O'zimizda bo'ramiz deydi. Короче, pechka. Любойdan pechka qo'yib qo'yamiz. Короче, короче, shu keyin tepaga chiqqanimizda любой joyga, короче, managa masalan bilyardxona, stream o'zinglarga YouTube'ga stream qilsalar bo'laveradi. Короче, bundoq qilamiz-da. Hop. Mana yerda narsa bor edi. Bundoq uxlab olamiz, uxlamasa bo'lmaydi cho'ta. Uxlab oldik. Bolalar. Oho. Mana bolalar tashqaridan ko'rinishi. Bundoq qo'limizda tepaga chiqib olamiz. Bundoq qilib tepasidan qilardim, 3 etajli bo'lib ketardi, vaqtim ko'payib ketardi. Mana bu e'tibor bermaysizlar hozir. Короче, mana kamonxona, kamonga tiq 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 qilsa tushadi bolalar. Короче, o'zinglar qolarasizlar. Hop. Bo'ldi bolalar shu. Короче, bolalar. No. Bosib qo'yamiz. O'lib qolsak uyimizda qaytaradi. Kerak bo'lsa bolalar, oxirgi narsamni ham ishlataman. Короче, bundoq qilamizda, bundoq. Qorovulga xona bu. Qorovulga aytgaman, qorovulga biza qorovulimiz jidal bo'ladi. Jidal bo'ladi biza. Narsamiz jidal. Короче, bola baqiraveradi ukam shu. Katta bo'lgan sari endi hunar chiqardi. Voy. Bundoq. Bittami? Tugadi, Xudoga shukr. Bundoq. O'zi bo'ladi. Bo'ldi shu. Endi bundoq. Qorovulga ilma teshik xona ham bo'laveradi. Chunki endi qorovul. Tom bor uy. Tushib ketaverar ekanman bor. Bundoq. Men bo'lmishman dedim. Bo'ldi bolalar, короче. Like bosib qo'yinglar. Biz videoni tugatdik. Let's go. Like, подписаться. PUBG Mobile.